Oradan ko'p yillar o'tdi. Men onamning jasadini uzoqdagi qabristonga olib ketayotgan qora furgonning ikki haydovchisi nima haqida gaplashib kelganlarini hamon o'z-o'zimdan so'rayman. Yo'l uzoq bo'lib 300 kilometrdan ortiq masofani tashkil qilardi. Garchi avtomashinalar qatnaydigan yo'l uncha tirband bo'lmasa-da, furgon imillab borardi. Biz farzandlar furgondan 100 metr orqada kelayotgan mashinada borardik. Mashina spidometr strelkasi 60 bilan 70 o'rtasida chayqalib turardi. Bu furgon mashinasi tez yurishga moslashmaganligidan bo'lsa kerak. Men qoidaga ko'ra shundoq bo'lsa kerak degan xayolga bordim. Katta tezlikda yurib marhumni oxirgi manzilga olib borish bu unga nisbatan behurmatlik bo'lsa kerak deb o'yladim. Qo'lingizdagi kitobda mashhur italyan yozuvchisi Dino Buzzatti'ning qissa va hikoyalari jamlangan kattalashtirilgan surat qissasida olimlar tomonidan yaratilgan aqlli mashina xususida so'z boradi. Juda qiziqarli kutilmagan voqealar o'quvchini befarq qoldirmaydi. Ikki haydovchi hikoyasida esa onasini qabristonga kuzatayotgan yolg'iz o'g'ilning istiroblari bayon etilgan. Yozuvchi dunyodagi eng aziz va mehribon inson onalarning hayotimizda tutgan o'rnini mahorat bilan tasvirlab beradi. Axborot kutubxona markazi aziz kitobxonlar sizlarga Dino Buzzatti'ning kattalashtirilgan surat nomli kitobini o'qishni tavsiya qiladi.